O'tgan haftaning 23-mart kuni Octagon 72 turnirining press-konferensiyasi arafasida ABB Arena suratga olish pavilyonining avtoturargohida Erkebulon va Odilxon o'rtasida kelib chiqqan janjalga nisbatan Octagon ligasi rasmiy bayonot berdi. Ushbu sanada bo'lib o'tgan Erkebulon To'xtar va Odilxon Kamolov o'rtasidagi mushtlashuvga ijtimoiy tarmoqlardagi bayonotlar sabab bo'lgan. Mushlashuv konferensiya uchun yo'llangan ABB Arena qo'riqchilari tomonidan darhol to'xtatilgan. Octagon liga rahbariyati media jangchilarning bu harakatini keskin qoraladi va quyidagicha qaror qabul qildi. Jamoat tartibi va shartnoma shartlarini buzganligi uchun Erkebulon To'xtar va Odilxon Kamolov 6 oy muddatga diskvalifikatsiya qilindi. Haqiqiy 3 oy diskvalifikatsiya va 3 oy sinov muddati. Musobaqalarda ishtirok etishdan chetlashtirish 2025-yilning 23-martidan kuchga kiradi. Agar Odilxon Kamolov va Erkebulon To'xtar o'rtasidagi jang tashkil qilinsa, jang katta ehtimol bilan sentyabr oyining oxirlariga amalga oshadi. Xo'sh, 3-jangda kim g'olib bo'ladi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang.